Vau! Hoy qiz, bunchalar naydan olding go'zallikni? Sana ishqinda adoyu tamom bo'ldimman. Bir qarashing mashalloh, ko'zlaringga mashalloh. Bunchalar xushro'y bo'lmasam bachcham, mashalloh. Mashalloh, bunchalar go'zal xushro'y qiz ekansen. Xayollarim olib ketgan siz o'shami sevgilim. Yuragimda qolib ketgan armonlarim sizmi sevgilim? Sizni qanchalar sog'indi yurak, endi armon bo'lsa ham kerak. Ba'zi bir joylarda armon bo'lgandek, sizni sevgim armon bo'lsa kerak. Armonim beqiyos, sizni sevaman jonim. Birga bo'lish orzu armon bo'lsaydi, birga bo'lish biz bilan armon bo'lsaydi, sog'inchlarim ushbu she'rni sizga bir zumda olib borsaydi. Sizni sog'inguvchi qizingiz. Ushbu she'rlarni sizga yuboraman. Ingliz tilida talaffuzingiz qanday? Wow, inglizcha gaplashamiz. Xullas, boshladik. My name is Kaniza. I am from Uzbekistan. My surname is Qirolicha. My hobby blogger. Bilasizmi, men inglizchada zo'r gapiraman. To'g'ri, ruschada uncha talaffuzim kelishmasligi mumkin, lekin ingliz tilida zo'r gapiraman. My name is Kaniza. My surname is Qirolicha. I am from Uzbekistan. Wow, ingliz tilida gapirib bering deyotganlar diqqatiga, men hozircha inglizchalab gapirib beraman, o'zimni tanishtirib beraman. My name is Kaniza. My surname is Qirolicha. Xo'sh, shunaqa. I am from Uzbekistan.